Yuzimda dog' bor, ketmayapti, nima qilsam bo'ladi? Judayam urg'u qilmanglar katta, dog'inglarga dog' tushirish oson, dog'ni ketkazish judayam qiyin. Eng kerakligi bu SPF, eng kerakligi va kosmetolog kabinetida bu piling va mezoterapiya. Mezoterapiyani yomonlavdingiz deganlarga pigmentatsiya va ugriga mezoterapiya zo'r rezultat beradi. Dog' uchun apparat. Agar dog'ingizni etiologiyasini bilib, prichinasini bilib ko'rishimiz kerak. Apparatda ham dog'ni ketkazsa bo'ladi. Lentiga bu солнечные пятна yoki возрастные пятна ularni apparatda lazerda ketkazsa bo'ladi, lekin ustidan обязательно piling va mezoterapiya bilan qilish kerak. Любой dog'da SPF surmasanglar, dog'inglar yana ham battar ko'payib ketadi. Ko'pincha meni oldimga kelishadi, men yuzimga hech nima surmadim, mana ko'ring deyishadi. Hech nima surmasdan kelishmasin menga. SPF surish kerak. Ja bo'lmaganda SPF surmasdan kelmanglar. Yo'q, bir oyda ketmaydi dog'i tushirish. Aytmayman-ku, dog'i qancha tez tushirgan bo'lsangiz, shuncha tez ketkazish mumkin. Lekin dog'i ushab yillar davomida ko'paytirib yursangiz, u dog' judayam sekin ketadi va ketmasligi ham umuman mumkin.